Boshlang. Chunki onasining qichqirmaydigan yigitning muhabbati yolg'on. Onajon, siz yozib bo'lmas, gapirib bo'lmas muhabbatsiz. Ummonga o'xshaydi. Odamlarning, insonlarning hammasi oddiy suv. Siz qalbim rohati, zamzamimsiz, onajon. Iymonning oxiri nurli kelajak, jannatga kalit yo'q namozdan bo'lak. Maqsad yo'q savob ish qilmoqdan bo'lak. Allohim suyganlar, bugungi bayramlar muborak. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, qadrli janoblar, bizni kutganlarga, mehrini tutganlarga, aka uka, opa singillarimizga, onajonlarimizga, aziz musofirlarimizga bugungi bayramlaringiz, Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Uyni yumushlarini unutib, patronlarni unutib, bugungi kechamizga mazza qilib dam olaman deb kelgan kutilgan, sog'inilgan san'atkorimiz Sardor Mamadaliyev sizlar uchun kuylaydi. Biroz qarsaklar bilan birgalikda. Qarsaklaringiz eshitilyapti, marhamat, cho'rlaymiz. Shoir moliyay, topolmadim, og'lab qo'yay yo'llarimizni. Tushib qolsam boshlaridan, shoir moliyay, topib olib bog'lab qo'yay yo'llarimizni. Siz yo'qsiz yonimda, yo'qdir madorim ey, Xudo ketsa qil tezroq yo'llarimizni. Siz yo'qsiz yonimda, yo'qdir madorim ey, Xudo tezroq bitdi qil yo'llarimizni. Shoir, shoirman, yarashadi boshingizga. Uzmab qo'ysangiz ham yomon bo'lar jonim qoshingizga.